Assalomu alaykum yana bir bor. Akalar, ukalar, do'stlar. Ishlarimiz bitdi. Xudo xohlasa hamma yog'i go'zal bo'ldi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Layklarda ayamaymiz. Chiroyli qilib поддержка qilamiz. Xudo xohlasa. Ha. O'zlaringiz bahoni o'zlaringiz qo'yasizlar. Nihoyatda go'zal bo'ldi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon raqamlarimiz bor gruppamizda. Murojaat qilaverasizlar, zo'r qilib, go'zal qilib qilib beramiz. Baquvvat qilib, Xudo xohlasa. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan.